O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati Raisi Tanzila Narbayeva hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi Raisi Murat Kamalov tomonidan 2020 yil 12-noyabr kuni tasdiqlangan Qoraqalpog'iston Respublikasida jinoyatlarni jilovlash, jinoyatchilik profilaktikasini yanada takomillashtirish, odil sudlovni ta'minlash va korrupsiyadan xoli hududga aylantirish bo'yicha yo'l xaritasining ijrosini ta'minlash yuzasidan jinoyat ishlari bo'yicha Ellikqal'a tuman sudi, Ellikqal'a tumani ichki ishlar organi propatsiya guruhi binosida 2020 yil 22 dekabr kuni jinoyatchilik va huquq buzarliklarining barvaqt oldini olish maqsadida jinoyatchilik va huquq buzarliklarining oldini olish mavzusida muqaddam sudlangan shaxslar ularning oila a'zolari ishtirokida uchrashuv o'tkazildi. Uchrashuvda jinoyat ishlari bo'yicha Ellikqal'a tuman sudi raisi O'rozboy Mavlinov, tuman ichki ishlar bo'limi va boshqa tegishli tashkilot xodimlari tomonidan yurtimizda amalga oshirilayotgan sud huquq islohotlarning mazmun mohiyati haqida yig'ilganlarga tushuntirishlar berildi. Har narsani o'z takroran borgan sayin og'irlashib boraverdi o'zi. Kasal bo'lsa-da masalan bir marta bo'lsa, ikkinchi marta bo'lsa, uni nima og'irlab qo'yadi. Shunda buni ham jazosi o'zi og'irlashtirilgan qonunda hech qanday yengil joyi yo'qmi? Masalan, hozir 73 kun jazodan ozod etilgan bo'lib, qasddan yana jinoyat qilsangiz, u ana o'tgan yilning jazosi bu yerga qo'shiladi yana. Bo'ldi, oldingisini o'tab bo'ldim. Ketdi endi degan narsa emas. Darhaqiqat bugungi kunda tumanda jinoyatlarning oldini olish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Ayni hozirgi bayramlar arafasida turli xildagi qoidabuzarliklar sodir bo'lishiga qarshi ishlar ham olib borilmoqda. Muqaddam sudlanganlar va ularning oila a'zolari bilan o'tkazilgan bu kabi uchrashuvlar ham ana shunday tushuntirish targ'ibot ishlarining yana bir ko'rinishidir.